مرتی گیت نی کوکس دسر سان برگین اتلر دوست و سیوگی ایچی دا قلگر الولی یورک سویب سلو دل برن آشکار ایتب خسلر کنگل قبرگه برن سالگن الولی یورک الولی یورک الولی یورک یورک الولی یورک Olovli yürek Olovli yürek Olovli yürek Meni darrov tanışıp gitti deb o'ylamang. Siz bilan shunchaki do'stona gaplashyapman. Maylida. Lekin har doim do'stona bo'lib qoladimi? Aytmoqchimanki, yigitingiz bo'lsa Yigit. Ha. Nima u? Men sevgi degan narsaga ishonmayman. Mayli bo'lmasa, yaxshi dam oling. Yaxshi dam oling. Kech bo'lib qoldi. Men ham uyga kiray. Xo'p, rahmat sizga. Sog' bo'ling, shirin tushida ko'ring. Qayerda yuribsan? Shuncha kundan beri. Ishlarim bilan yuruvdim. Ish bilan? Qayerda? Qanaqa ish edi? Soat 12 gacha tugamaydigan. Ishdan keyin o'rtoqlarim bilan yig'ilgandik. Ey bola, sen meni ko'p aldashga urilma. Nima ishlar qilib yurganingni o'zim bilaman. Nima ish qilaman dedi? Dadasi, sal sekinroq deydi. Menga qarasan aralashma. Sen hali nima ishlar qilib yurganingni o'zing bilmaysan-mi? Bu seni hech narsa qilmaganingmi hali? Ha? Nima? Meni sharmanda qilmoqchimisan? Erta indin uylanadigan bolasan. Qudalarni oldida meni sharmanda qilasan-ku axir. Oy, nimalar deyapsiz dadasi? Nimaga sharmanda qiladi u bizni? Bo'ldi qil. Men senga aralashma deyapman. Mana shu yoshingda mendan kaltak yemoqchimisan? To'g'ri. Dada, men sizga hamma narsani boshidan tushuntirib beraman. Qilar ishni qilib, nimani tushuntirasan? Ha? Dada, men... Bo'ldi qil. Gap tamam. Shuncha yoshligin gashtini surganing bo'ldi, yetadi. Ana o ko'chadagi qanaqadir bir suyuq ayoq qizlar bilan o'rlashganing yetadi bo'ldi. O'zingni yig'ishtirib ol. Ko'cha hayotini bugundan boshlab yig'ishtirasan. Men seni orqangdan yaxshi gap eshitmadim. Shu xolosmi dedi? Ha. Yana nima bo'lish kerak? Ha? Bo'ldi dadajon. Siz nima desangiz shu? Men sizga nima degandim? O'g'lim farosatli, aqlli bola. Ha. Bu faqat seni o'g'ling. Ha, men o'g'lim. O'rgildim senlardan. Voy tovba. Olinglar bolajonlarim. Yaxshilab o'qitlang olinglar. Hozir qayerga borasiz aka? Ishga. Meni kim borib qo'yadi? Singil jonim, bugun o'zing bora qolgi, xo'p? Vaqtim juda ham kam. O'zi kech qolayapman. Aka, sezyapsizmi, oxirgi payt menga juda ham betibor bo'lib qolyapsiz. Nimaga unaqa deyapsan, singlim? Bilasan-u, sen meni jonimsan. Erkatoyim. Mayli, bugun chi yeritdingiz. Faqat
kechqurun shokolad olib berasiz, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Qara. Esingizdan chiqmasin. Ona jonim, kech qolyapman, duo qiling. Voy bola jonim, ey. Mayli, ilohomin. Oy borib omon qaytgin, safarlaring bexatar bo'lsin. Xudoyimni panohiga topshirdim. Alloh akbar. Mayli, yaxshi qoling. Mayli, yaxshi boring. Xo'p. Ay, nima kiyamayapsiz, oyi? Oyi, ha? Shu yerdaman, qizim. Men ketdim. Ha, qizim, ketyapsanmi? Ishga ketyapman. Voy, xayriyat. Ko'z tegmasin. Bugun kayfiyating yaxshiga o'xshayapti. Tu. Ah, Temur bilan yarashib oldingmi? U haqda eslashni ham istamayman. Mayli. Sen faqat shunaqa xursand bo'lib yursang bo'ldi. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Asal qizim. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Mayli, yaxshi o'tiring. Bo'pti. Yo'lda ehtiyot bo'ling, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi. Nimaga ko'tarmayapsan, Sevinch, nimaga? Sen bilan gaplasha olmasam bo'lmaydi. Menimcha hali uydan chiqmagan. To'g'ri mahallasiga boraman. Alo. Eshitaman. Ali aka, keldingizmi? Ahallangizni boshidami? Kelyapman. O'z qayerdasiz? Ha, mana. Men ham 2 daqiqada yoningizda bo'laman. Sevinch, gaplashib olishimiz kerak. Shoshma, Sevinch. Alo. Sevinch. Sevinch, telefonimga javob bermayapsan. Sevinch, gaplasha olmasa hech qayerga qo'yib yubormayman. Siz nima istaysiz mendan o'zi? A? Tinch qo'ying meni. Siz bilan gaplashishni xohlamayman. Unaqa dema, Sevinch. Men seni yaxshi ko'raman. Sensiz yasholmayman. Bu gaplaringizni borib xotiningizga ayting, tushundingizmi? Menga qarang. Kimsiz o'zi? A? Kimsiz? Men oilamni ustidan kulishga sizga kim huquq berdi? Men hech kimni ustidan kulganim yo'q. Yur, iltimos sendan. Biror joyda o'tirib gaplashaylik. Men sizni ko'rishni ham, gaplashishni ham istamayman. Nega tushunmaysiz meni? Nahotki sevgimizdan bir kunda voz kechgan bo'lsang. Xullas. Men boshqasini sevib qoldim. Bo'ldimi? Yetarlimi? Aldama. O'zingni mendan sovutish uchun shunaqa deyapsan. Tushunmadim. Seni o'zingdan ham ko'proq yaxshi bilaman. Bu gaplaringga ishonmayman. Ishonsangiz ham, ishonmasangiz ham bu haqiqat. Sevinch, iltimos. Biron joyda o'tirib, bemalol gaplashaylik. Sevinch, senga gapiryapman. Mayli, faqat hozir emas. Hozir esa keting. Nimaga hozirmas? Iltimos keting, kechroq gaplashamiz. Iltimos keting. Aniqmi? Aniq. Xo'p, asalim. Men siz asalizmasman. Xo'p. Ko'rishamiz.
Sevinç, tinchlik mi? Nimaga telefonni ko'tarmayapsiz? Men shunchaki ketdim-mi? Aniqmi? Ha, aniq. Yuring ketdik. Mayli. Hammasi yaxshi. Qo'ng'iroq qilganda hammasini gaplashib olamiz. Meni kechiradi. Bunga ishonchim komil. Axir sevadi-yu. Rano qayerga ketib qoldi ekan? Mashinada nega tushdik? Toza havoda aylanaylik dedim. Tushunarli. Keling o'tiramiz. Mayli. Sevinç. Yaxşı mısınız? Yaxşı ben. Hamas joyda mı? Albatta, joyda. Yaxşı o'xshama yaptı da. Nima bo'ldi o'zi, tinchlikmi? Mahalladan chiqayotganingizda nimadir bo'ldi menimcha. Shunaqa mı? Hammasi yaxshi, ha o'tiraman. Siz nima bo'lgan taqdirda ham o'zingizni ehtiyot qiling. Siqilishingizga hech narsa arzimaydi. Xo'p. Rahmat sizga. Nima uchun? Yaxshi inson ekanligingiz uchun. Yo'q. Maslahatim, qaror chiqarishga hali shoshilmang. Qarorni men urib yuborgan kuningizda chiqarib bo'lganman. Ketishga borasizmi? Ketdik. Ke. Tinchlikmi? Menga qara. Sen meni aytganlarimni qilsang bo'ldi, bo'ptimi? Kerak bo'lsa sen uchun jonim berishga ham tayyorman, bilasan-ku. Xo'p bo'ladi, Azamat aka. Siz nima desangiz shu. Men Timur bilan Alidan qasdim olmagunimcha ko'nglim joyiga tushmaydi. Bunga esa hozir Sevinchni vaziyati qo'l kelyapti. Xo'sh, menda nima yordam? Hammasini men senga birin-ketin yaxshilab tushuntiraman, bo'ptimi? Tushundingmi? Sen xo'p deb tursang bo'ldi, jonim. Xo'p. Mayli ko'ya. Lekin ishdan ketib qolmaymizmi? Yo'sachi, ishimiz oladi. Jonimiz olmaydi-ku. Buncha qo'rqasan? Bo'ldi, menga qara. Sen qo'rqma. Men seni hech qachon tashlab qo'ymayman. Menga ishonasanmi o'zi? Bu nima deganingiz? Ishonmasam, hozir yoningizda bo'larmidim? Unda meni yaxshilab eshitgin.
Sevinç, hozir bitta yigit bilan gaplashib yuribdi. Timur aka bilan gaplashadi-ku? Hamma gap shunda-da. U hozir Timur bilan gaplashmayapti. Endi gaplashmasa ham kerak menimcha. Qolaversa, men bunga yo'l qo'ymayman. Ha, aytgancha. Anu kuni bitta yigit tashab ketgandi. Mana, o'sha yigit haqida gapiryapman. Xullas biz oldin o'shani kimligini aniqlashimiz kerak. Keyin u nima qilayotganini, yangi yigiti bilan qayerlarga boryapti, hammasini bilishimiz kerak. Xullas sen kerak bo'lsa uni kuzatishing kerak. Suratga olasan, videoga olasan. Azamat aka, qo'rqib ketyapman. Juda jiddiy ishga qo'l urmayapmizmi? Yo'q, sen xavotir olmagin. Faqat bu gaplarchi ikkalamiz o'rtamizda qolish kerak, tushundingmi? Men tushunmayapman. Nimaga shu Temurga yopishib olgansiz? Sizga nima? Kim bilan gaplashadi? Kimga uylanadi? Sen hali ko'p narsani bilmaysan. Timur menga shuna qishla qilganki. Hey do'stim. Tabriklayman. Seni ham tabriklayman. Mana qoyat uddaladik. Uddaladik. Agar yana bir marta shunaqa imkoniyatdan foydalansak, sherikchilikda. Bundan ham zo'r. Sherikchilikda. Sherikchilikda. Bundan ham zo'r binolarni quramiz. Xudo xolasa, bundan buyog'iga seni hech qachon uyaltirib qo'ymayman. Albatta. Xudo xolasa. Nima qilamiz? Bugun o'tiramizmi? O'tiramiz. Bugun men mehmon qilaman. Yo'q. Bugun men yeriman. Yo'q, qo'ysin. Bo'ldi, ko'p gapirmagin. Bugun meni gal. Tushundingmi? Bo'pti. Kelishdik. Ko'rishamiz. Kechga. Kechikmay. Sen mehmon qilasan. Xo'p. Faqat choshma, meni qara. Bu safar manzilni ham, vaqtni ham men o'zim aytaman. Ey, ko'zingga qarab yurmaysanmi? Katta yo'lda nima qilyapsan? Uzr. Rahmat. O'zingga hech narsa qilmadimi? Hech narsa qilmadimi senga? Yo'q. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Timur nima qilmadimi? Yo'q, hammasi joyida. Rahmat sizga. Isming nima? Ali. Hayotimni qutqarib qolding. Rahmat. Nima ish qilasan? Arxitektorman. O'zimizni sohadan ekansan-ku? Yo'q. Azamat, menga hujjatlarni ber. Ali. Men sendan bir jon qarzman. Agar rozi bo'lsang, bundan buyog'iga sherikchilikda ish qilamiz. Quruvchilik sohasida. Menga qara. Nimaga o'ylanyapsan? Sendan jon qarzman deyapman. Ishlaysanmi? Ishlayman. Undama, hujjatlarni ol. Endi qiyomatli do'stimsan. Rahmat senga. Arzimaydi. Vaqti kelsa hammasini gapirib beraman. Tushundim. Menga qara. Sen menga ishongin, xo'p? Hali hammasi zo'r bo'ladi. Tushundingmi? Juda emas qoldi. Ozgina qoldi. Bo'pti. Xo'p. Bora qolishga, ko'rib qolishmasin. Mayli. Bor.
Sevinç. Yaxşı mısın? Hamas joyda mı? Namuncha hayoling parishon bo'lmasa. Qani edi yaxshi bo'lsa. Nima bo'ldi o'zi? Qo'yaver. Seni ham boshingni og'ritmay. Bu nima degani axir? Begona emasman-ku. To'g'ri, biz sen bilan yaqin do'gona emasmiz. Lekin begona emasman-ku. Agar iloji bo'lganda, sen bilan eng yaqin dugona tutinardim. Sen istasang albatta. Gap unda emas. Sen xijolat bo'lma. Axir men ham qiz bolaman. Bir-birimizni tushunishimiz kerak-ku. Qolaversa, ha deb siqilganingdan foyda yo'q. Agar istasang, muammolarimizni bo'lishamiz. Bundan foyda bo'lmasa ham, odam hech bo'lmasa yengil tortadi. To'g'ri. Gapingda jon bor. Boshim tars yorilib ketay debdi. Nima bo'ldi o'zi? Temur aka bilan urushib qoldinglarmi? Ha. Juda yomon ish bo'ldi. Shunga siqilib o'tiribsanmi? Axir bunaqasi sevishganlar o'rtasida doim bo'lib turadi-ku. Bunaqasi bo'lmaydi. O'zi bolani hammasi bir go'r. Yigitlarni deyman-da. Shundoq ko'chaga chiqadi-da, mazza qilib, kayf safo qilib yuradi. Nima bo'lgan taqdirda ham u seni siqilishingga arzimaydi. Yigitlarni hammasi shunaqa. Masalan, urushib qolsa biz ko'z yosh bilan hamma yonini to'ldiramiz. Ular bo'lsa ko'chada mazza qilib yurishadi. Mana sen hozir siqilib o'tiribsan. U bo'lsa kim bilandir hozir nimalar qilib yurgan ekan. Assalomu alaykum To'lqin aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. To'lqin aka, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'p, eshitaman sizni. Nima desam ekan? Gapiravering, tortinmasdan. Bilasizmi? Men yaqinda bir tanishimni yo'qotib qo'ydim. Xo'p. So'ramoqchi bo'lganim, bunga dadam aloqasi yo'qmi? Har holda siz ularni o'ng qo'llarisiz shunga. Temurbek, kim haqida gapirayotganingizni tushunmayapman. Tushuntiribroq gapiring. Hammayli qo'yavering. Istasangiz tanishingizni ismi-sharifini ayting. Men topishga harakat qilib ko'raman. Yo'q, rahmat sizga. Xo'p, sog' bo'ling. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin. Ali, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing tuzumisan? Kelyapsanmi? Uzr, biroz kech boraman. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Bo'pti, kelganingda gaplashamiz. Yaxshi. Bo'pti. Bu
Gulnoz, yaxshimisan? O'rta yaxshimisan? Nega kech qolib yuribsan? Akamning ishlari bor ekan, o'zim kelishimga to'g'ri kelib qoldi. O'zing yaxshimisan? Ha, rahmat. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalom. Qaragin. Oshig'ingga nima bo'lgan? Yuraging ham toshdan ekanda. Yana akangga urdirtirdingmi? Yo'q, unaqa emas. Qaragin, bechora bolani shunaqa ham uradimi? Ko'p gapirma, o'qishdan chiqinglar, hammasini tushuntirib beraman. Ketdik. Bo'ldi, bugun hujjatlarni olib keling. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega o'ra bo'lib kelib yuribsiz? Qo'ng'iroq qilganingizda o'zim yetib borardim. Endi seni bir ko'rgim keldi, o'g'lim. Qanday? Bu ishlaring yaxshimi? Kelib mabodo bezovta qilib qo'ymadingmi? Bu nima deganingiz, dada? Biror nima ichasizmi? Qahva, choy? Yo'q, rahmat. Birovga kirdim, ko'p o'tirmayman. Nega qaqqayib turibsan? O'tir. Xullas, o'g'lim, gap mundoq. Endi ularni qidirma. To'g'risini aytsam, kecha onangni oldida hech narsa deyolmadim. Endi ularni qidirib ovora bo'lma. A undan ko'ra bo'lajak kelinni ko'lni olishga harakat qil. Dada, siz... Men bu masalani muhokama qilmoqchi emasman. Chunki o'zimni boshqara olmasligim mumkin. Endi u ayolni unut. U seni hayotingda bo'lmagan deb hisobla. U ham seni boshqa bezovta qilmaydi. Hey bola, bundan keyin orqa oldinga qarab ish qil. Bu meni oxirgi marotaba ogohlantirishim. Ha, endi to'yni ham tezlashtiramiz. Harakatingni qil. Tushunding, ha? Dada. Men o'g'lim, o'chir ovozingni. Bu gapni boshqa og'zingga olma. Ey, meni nabiram faqat uyga kelgan kelindan bo'ladi. Ha, aytgancha, ularga kelsak, meni nazoratimda bo'ladi. U yoqdan xavotir qilma. Ular sog'-salomat bo'ladi. Ha, pul haqida umuman o'ylab ham o'tirmaydi. U tomonini menga qo'yib ber.
Falakat. Mayli, hiç kısı yok. İşten ki onu alıp gitkeni var mı? İşançın kamil mi? Albatta hocayın. Sevinç aitken hoşa manzilini bort pekşirdim. Konu kuşlarına ait işçe ançıdan bir yon bu yerde hiç kim yaşamasayken. Şunarlı. Mümkün. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Ke kızım. Yaxshimisiz dedi. Rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Ish qiynab qo'ymayaptimi? Hammasi yaxshi. Endi qizim, bu asli ishxonada gaplashadigan gap emas-u. Lekin siqilib yurmagin deb aytib qo'ymoqchiman. Biz Temurni yaxshilab surishtirdik. Sen bergan manzilni ham borib tekshirdik. Menimcha sen adashgansan qizim. Dada, men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Yaxshi. Nega unda uni bu yerga chaqirmayapsan? Kechadan beri qo'ng'iroq qilaman. Telefon nomayapti. Qizim. Sen meni bilasan. Men bir ish ketidan tushdimmi? Oxiriga yetkazmasdan qo'ymayman. Sen ko'yningni to'q qilib ishingni davom ettiraver. Mabodo biror gap chiqsa, men uni shunchaki qo'yib qo'ymayman. Xo'p bo'ladi. Qizim. Labbay dedi. Sevinch. Meni yuzim yerga qaratma. Xo'pmi? Men lafzimda turaman. Men do'stimga so'z berganman. Tushunarli. Rosa chiroyli ekan lekin senga mita beraymi? Yarashadi senga. Ishga kirishasan endi. Sevinch. Usir ahvolini ko'rib. Dadamni ko'zlari Timur akadan boshqa hech kimni ko'rmayapti. Seni majburlab bervorishmasa kerak? Majburlamaydilar. Lekin dadamni gaplarini ikki qila olmayman. O'zi nega dabdurustdan Timurga tegmayman deb qolding? Senga nima bo'lganligini ayta olmayman. Lekin men hech qachon Timur akamni kechira olmasam kerak. Hozirgi muammo uni kechira olmayotganingdami yoki to'yni to'xtata olmayotganingdami? U kishini kechira olmasligim aniq. Lekin to'yni qanday qilib to'xtatishni bilmayapman. Obid amaki bilan dadam hammasini kelishib qo'yishgan. Nega aynan dadangni yuziga oyoq qo'yarkansan? Undan ko'ra Temurni yuziga oyoq qo'y. Nima? Unga borib, shartni ayt. Seni sevmayman. Senga turmushga chiqmayman-da. Aytdim bu gaplarni. Topdim. Unda boshqasini sevib qoldim degin.
İshonaver. Yigitlar bunga hech qachon chidashmaydi. Chunki ularda o'zini g'ururi bor. Nimasini o'ylaysan? Shu gapni aytish qiyinmi? Qiyinmasu, lekin ishonmasa kerak. Keyin darrov kimligini so'raydi. Nima deb javob beraman? Kimni ko'rsataman? A senda ham tanish bilish bordir. O'g'il bola do'stlaring bordir. Qanaqa do'st? Unga ishontira oladigan odam bo'lish kerak. Qolaversa, Timur aka meni hamma tanishlarimni taniydi. Nahot hech kim bo'lmasa. Yaxshimisan? Qayerlarda yuribsan? Tezroq kelgin deb telefon qilding. Kesam yo'qsan, tinchlikmi? Ha, jiddiy muammolar bor edi. O'shalarni hal qilib kelyapman. Tushunarli. Lekin ko'rinishingga qaraganda hammasini hal qilganga o'xshaysan. Hammasi hal bo'lmadi-ku, lekin bo'ladi. Mana ko'rasan. Hammasi iziga tushadi. Unday bo'lsa, siz uchun xursandmiz, do'stim. Asosiysi yarashib olgan bo'lsangiz bo'ldi. Hozir restorandan kelyapman. U uchun chiroyli stol bilan ancha-muncha surprizlar tayyorlab qo'yganman. Ho. Shijoat yomon emas. Hey, o'zingni nega kech qolib yuribsan? Qanaqadir muammo chiqdimi? Ish qilib xolam yaxshimi? Allohga shukr, yaxshilar. Shu uylan. To'yini ko'ray bolam deb qo'ymayaptilar. To'g'ri-da. Allaqachon uylanadigan vaqtimiz kelib bo'lgan. Biz esa hali ham biznes, karyera deb umrimizni o'tkazib yuribmiz. Gaping to'g'ri. Ish bilan bo'lib yaqinlarni unutib qo'yamiz. O, galvars. Sen hatto mendan ham oldinroq uylanishing kerak edi. Xolamni qiynama, jinni. Shoshma. O'zi bir necha kundan beri sal boshqachasan. Tuni bilan telefonda gaplashib chiqasan. Anu qiz hal bo'ldimi deyman-a? Gapir. Mendan sir yashiryapsanmi? Ha, qo'y sen-chi endi. Yashiradigan narsaning o'zi yo'q-ku, Timur. Ulgurganim yo'q hali. Qo'ysang-chi. 2 kunda ham amal olmadingmi? Men seni bilaman-u. Bilmadim-u. Lekin endi ko'ngilni olay desam, nimadir xalaqit qiladi. Xo'p. Sen harakatni kuchaytirgan. Masalan, restoranga taklif qilgan. Mana, meni qara. Deyarli hamma narsa hal bo'lgan bo'lsa ham, lekin har xil surprizlar qilib beryapman. Bilasan-u. Men unaqa romantik bola emasman. Qo'ysang-chi. Sevganingdan keyin romantikka aylanib qolganingni bilmay qolasan. Menga qara. Telefon qil. Hozirmi? Ha? Bo'lmasam-chi. Qil. Ma, tez telefon qil. Aql. Xo'p. Javob bermayapti, ko'ryapsanmi? Nima javob bermaydi? Yana qaytib qil. Bas qilgin-e. Boshqa qilmayman. O'zing qilmagandan keyin majbur qilaman-da. Kim bu? Birorta xushtoringmi? Qo'ysin-chi. Endi vaqtinchalik. Xushtorlikka da'vogar deyapman-da. Buni aytyapsanmi? Xo'sh.
Boshqa varianting bormi? Borlikka bor-ku, lekin unga qanday qilib aytaman? Buni ustiga seni yoqtirgan odamga. Tushunmadim. Nimani aytyapsan? U menga vaqtinchalik yigit rolini o'ynab berishini. O'ylab gapiryapsanmi? Buni aytishi nima keragi bor? Nima? Uni aldashim kerakmi shunda? Aldagin deyotganim yo'q. Baribir Temur aka bilan ajrashyapsizlar-ku. Unga mehr berib ko'r. Balki u bilan bundan ham baxtli bo'lib ketarsan. Mayli. Sen o'ylab ko'r. Men tashqariga chiqib kelay. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? To'lqinjon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Ayyo, siz bezovta qilmaysiz. Hech kim sizni xafa qilmayapti. Yo'q, yo'q, yo'q. Siz borsiz-ku? Keling. Qani, marhamat. Bir minut, sizga mehmon olib keldim. Kelinglar. Mehmon? Assalomu alaykum. Voy, mana bu bolaning shirinligini. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, kiringlar. O'nga yuraveringlar. Keling. Kiring, mehmon. Kiring. Yo'q, boradigan joylarim bor. Hammasini tushuntirdim-a sizga? Ha. Xavotirim. Ko'chaga chiqarmaysiz. Mhm. Qo'liga telefon bermaysiz. Bo'ldi. Xullas, umuman qarovsiz qoldirmang. Hammasini aytganingizdek qilaman. Hayitgancha. Mana buni xarajatlarga ishlatasiz. Ha. Faqat hech narsadan kamchilik bo'lmasin. Hech narsani o'ylamang. Birinchi marta ishlayotganim yo'q-ku. To'g'ri aytasiz, sizga ishonaman. Bo'ldi. Men sizlardan xabar olib turaman. Faqat jinnilik qilib yurmanglar. Tushunmadim, biz shu yerda qolamizmi? Ha, shu yerda qolasizlar. Xo'p. Mayli, yaxshi boring. Shoshmay to'qin aka. Nima? Ichkariga kir. Ichkariga kir dedim. Xo'p, xo'p. Senga bo'lgan sevgimni ta'rifga keltiradigan so'zni o'zi yo'q. Yishga biror nima bormi? O'g'lim qorni ochdi. Nima, men senga xizmatkormanmi? Shunaqa dang'illama to'y qilamizki, har holda menga ham yordamchi keladi. Temurdan ko'ngli qolganga o'xshaydi. Kamola, sen meni bilmaysanmi, a? Soat 7 da kelib olib, qanaqadir bir qizni kutib o'tiribsan. Olovli yurak, olovli yurak, yurak, olovli yurak, olovli yurak. Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak, do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak. Jon qiynalar har zamon kecholmaysan hech qachon. Ikkisi ikki gumon, sevgi bir yon, do'st bir yon. Soxta do'sta oqibat, soxta yor va'dalari. Mardlar uchunmi faqat